Aziz muxlislar, biz o'zgalarning obro'sini to'kish nihoyatda oson bo'lgan bir davrda yashayapmiz. Afsuski, bu kabi ishlar o'zini musulmon deb bilgan insonlar tomonidan chinakam mu'min musulmonlarga nisbatan amalga oshirilayotgani achinarli holdir. Bu narsa eng og'ir gunohlardan ekanini, bunday ishlar o'z egasini ulkan jazoga loyiq qilishini har birimiz yaxshi tushunib olishimiz lozim. Dunyoda dunyo tomonidan tashkilotlar tomonidan insonga beriladigan pagon bor, biri serjan, biri starsiy. Internet olamida tarqalgan Salohiddin Domla Sharipov nomi bilan bog'liq ikki video tasvir sababli biz islom.uz jamoasi mazkur masala yuzasidan Salohiddin Domlaning o'zlariga murojaat qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalotu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo Hujurot surasining 6-chi oyat karimasida quyidagicha marhamat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadaqallohul azim. Ey iymon keltirgan bandalar, agar sizlarga bir fosiq bir xabar keltirsa, uni aniqlab ko'ring. Bilmasdan bir qavmga musibat yetkazib qo'yib, so'ng qilgan ishingizga nadomat qilib qolursizlar. Mana bu oyat karimada insonlar o'rtasidagi bir muhim masala muolaja qilinyapti. U ham bo'lsa, kelgan xabarlarni tasdiqlash, kelgan xabarlarga ishonish masalasi. Har bitta odam keltirgan xabarga ishonib, ana shu xabar asosida ish ko'rishlik bu hushyorsizlikning bir belgisi hisoblanadi. Mu'min musulmon inson hushyor bo'ladi. Har bitta kelgan xabarni orqasidan ergashib ketavermaydi. O'sha xabar taqozosiga ko'ra amal qilavermaydi. Balki u xabar keltiruvchi inson kim? Uni bir tekshirib ko'radi. Agar fosiq bo'lsa, uning xabari qabul qilinmaydi. Fosiq kim? Masalan, yolg'on gapiruvchi odam fosiq bo'ladi. Bugungi kunda internet tarmoqlarida unday yolg'on xabarlar juda ham ko'payib ketib qolgan. Hatto shunday iboralar chiqdi, internetga in qurgan o'rgimchaklar degan. Bu iboralar bejiz ko'tarilmagan. Ular internetga ana shunday in qurib olib, ba'zilarining haqqiga yolg'on so'zlarni, yolg'on xabarlarni to'qishlikka harakat qiladilar. Ba'zida juda topolmasalar, suratini qo'yib, o'zlarini yo boshqa birovlarning gaplarini ana shu suratni tagiga qo'yib chiqarishlikka harakat qiladilar. Ana shunday holatga ham bugungi kunda duch kelib turibmiz. Bunda insonlar xiyonatkor insonlar, yolg'onchi insonlar, oxiratdan umidi yo'q insonlar. Endi boshqalar ana shunday insonlarni yolg'onchiligidan, tuhmatidan, bo'xtonidan, xiyonatidan juda ham ehtiyot bo'lishlari lozim bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, mu'min musulmon odam fatonatli bo'ladi, zirak bo'ladi, farosatli bo'ladi. Har bitta so'zni orqasidan adashib ketaverishlikdan ehtiyot bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Dunyoda dunyo tomonidan tashkilotlar tomonidan insonga beriladigan pagon bor, biri serjan, biri starsiy. Bir yigit telefon qilyapti. Ko'rishim kerak, siz muxlisizmi? Kek ko'rishamiz. Kelsang bir shilximgina bola ekan. Yangi Lacetti'da keldi. Uylanmoqchi edim, bir savolim bor. Endi men taloqdanmi, nikohdanmi yoki bir g'usl masalalaridan